Assalomu alaykum do'stlar. Kunning xabarlari. Yamanning husiylari Qizil dengizni to'sib qo'yish orqali dunyo hamjamiyatini Isroilga qarshi chora ko'rishga majbur qilmoqda. Ayni paytda Isroilning Eilat portidagi daromadlari bir oy ichida 80%ga kamaydi. Shu paytgacha kelib Alsa Global kompaniya Qizil dengizdagi o'z faoliyatini to'xtatdi. Ushbu kompaniyalar global konteyner savdosining 53%dan ortig'ini tashkil qiladi. O'z faoliyatini to'xtatgan transport kompaniyalari: Shvetsariyaning O'rta yer dengizi transporti, Daniyaning Moel Mars kompaniyasi, Germaniyaning Lloyd kompaniyasi, Fransiyaning CMA CGM kompaniyasi, Yaponiyaning NYK kompaniyasi, Xitoyning OOSL kompaniyalari o'z faoliyatlarini to'xtatishdi. Qizil dengizda Svan Atlantic tankeri hujumga uchradi va shikastlandi. Kema Norvegiyaning Inventor Chemical Tankers kompaniyasiga tegishli edi. Chemical Tankersning bosh direktori shunday dedi: Portga noma'lum narsa urilganda bortda 22 ekipaj a'zosi va 3 qurolli qo'riqchi bo'lgan. Bizga ma'lum bo'lishicha, hozircha hech kim jabrlanmagan. Shu bilan bir qatorda neft giganti bo'lgan British Petrol Qizil dengiz orqali barcha tashishlarni vaqtincha to'xtatayotganini e'lon qildi. G'azo sektoridan Isroil tomonidan o'g'irlab ketilgan 100 da falastinliklar fashistlar Germaniyasi kabi konslagerlarda saqlanmoqda. Negev cho'lidagi qamoqxona lagerida bir qancha falastinliklar qiynoqlar natijasida halok bo'lgan. Isroil mahbuslarini tovuq qafaslari kabi joylarda, ochiq havoda, uzoq vaqt davomida oziq-ovqat va ichimliksiz ushlab turibdi, deya xabar beradi inson huquqlari bo'yicha Yevro-O'rta yer dengizi monitoringi. Isroilning Haray Zahav ko'chmas mulk kompaniyasi G'azo sektoridagi uy-joy qurilishlarini reklama qilishni boshladi. Dengiz bo'yidagi uy orzu emas. Yerni Hamas va falastinliklardan tozalaymiz, deyiladi reklamada. Yamanning dengizdagi kemalarga hujumidan so'ng Evergrande kompaniyasi Isroil tovarlarini qabul qilishni vaqtincha to'xtatishga qaror qildi va keyingi ogohlantirishgacha Qizil dengiz orqali harakatni to'xtatdi. Rim papasi Isroil tomonidan G'azoda tinch aholining o'ldirilishini terrorizm deb atadi. Isroil armiyasi G'azo sektoridagi to'qnashuvlar chog'ida yana 10 nafar askarning halok bo'lganini ma'lum qildi. Isroil armiyasi 18-dekabr kuni G'azo sektoridagi to'qnashuvlar chog'ida yana 2 askar halok bo'lganini e'lon qilib, isroilliklar qurbonlar soni 10 nafarga yetdi. Isroil armiyasining yozma bayonotida Givati maxsus kuchlari qo'mondoni kapitan Yarin Gali G'azo janubida o'ldirilgan va Yahalom maxsus operatsiyalar bo'linmasi qo'mondoni kapitan Netaniel Zilberg G'azo shimolidagi to'qnashuvlarda halok bo'ldi. AQSh mudofa vaziri Lloyd Austin: G'azoga qarshi harbiy amaliyot Isroilning operatsiyasi bo'lgani uchun biz vaqtni belgilamaymiz. G'azodagi tinch aholini himoya qilish insonparvarlik burchidir. Ammo biz Isroilning o'zini himoya qilish huquqini qo'llab-quvvatlaymiz. Al-Qasam brigadasi: Bizning jangchilarimiz G'azo sektori o'rtasida joylashgan Al-Mughraqa hududidagi bino ichida yashiringan Isroil kuchlarini TBG va RPG snaryadlari bilan nishonga oldilar va u bilan to'qnashib barcha Isroillik askarlarni yo'q qildi va yaraladi. Amerika Qo'shma Shtatlari Isroilning qirg'inlarini yashirish uchun sa'y harakatlarini davom ettirmoqda. AQSh Davlat departamenti: Biz Isroil qasddan jurnalistlarni nishonga olgan haqida hech qanday dalil ko'rmadik. Biz Mahmud Abbos ma'muriyati 7 oktyabr voqealaridan keyin konstruktiv rol o'ynaganini va g'arbiy sohilda barqarorlikni saqlashga intilganini ko'rdik. Isroilning G'azo janubidagi Rafah shahrida uyushtirilgan havo hujumida 8 nafar falastinlik bola va ayol halok bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Kamol Advan kasalxonasi hovlisi bosqinchilarning vahshiyliklari haqida falastinlik jurnalistlar dalillar keltirdilar. Kasalxonada Isroil buldozerlari yarador va kasallarni tiriklayin ko'mib tashlagan. Jenevada joylashgan Yevropa O'rta yer dengizi inson huquqlari tashkiloti Isroilning urush jinoyatlarini xalqaro tergov qilishga chaqiradi. Biz shifokorlar va ommaviy axborot vakillaridan Isroil buldozerlari falastinliklarni kasalxona hovlisida tiriklayin ko'mib tashlaganini tasdiqlovchi dalillar topdik. Ular orasida yaradorlar ham bor edi. Taxminan 9 kun oldin Isroil tanklari kasalxonani egallab oldi va Isroillik snayperlar binolarning tomlariga joylashib, hudud bo'ylab harakatlanganlarning barchasini otib tashladi. Tarixga nazar. Rum qo'mondoni uzoqdan kelayotgan Xolin ibn Valid qo'shinini ko'rgach, darhol Xitoy imperatoriga maktub yozdi va maktubda: "Ey Xitoy podshohi, meni Xolid ibn Valid qo'shinidan qutqarishingni iltimos qilaman", dedi. Maktubni o'qigan Xitoy imperatori: "Xohlasa tog'ni ham tak tomiri bilan sug'urib olishga qodir bo'lgan qo'shinga qarshi senga yordam berishga ojizman", deya javob qaytardi Rum qo'mondoniga. Yordamni insondan emas, yolg'iz Allohdan so'ragan. Uning yordam berishiga chin qalbidan ishongan, unga suyangan, tavakkal qilgan va uni dunyo va oxiratdagi do'sti deb bilgan har qanday qavm
g'alabaga munosibdir. Shunday ekan, g'azo ahlining g'alabasiga qanday ishonmaslik mumkin?